Assalomu alaykum aziz tomoshabinlar, assalomu alaykum aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Efirda oramizdagi odamlar talk show'si. Insonning quvonchi turli xil holatlar bilan bog'liq, lekin menimcha mana shu davramizda o'tirgan har bir inson men bilan rozi bo'lsa kerak, eng katta quvonch bu oilada yangi mehmonning, ya'ni farzandning dunyoga kelishi bo'lsa kerak. Sababi farzand bu jamiyatning tayanchi, oilaning ishonchi. Agar farzand o'qimishli, ilmli, bilimli, iymonli bo'ladigan bo'lsa, bu mana shu yurtning kelajagi hamdir. Shu bois ham yurtimizda bugun farzandlarimizga bo'lgan e'tibor o'ziga yarashi va juda ham kattadir. Lekin tasavvur qiling, mana shunday quvonch tor karra nasib etsa, u qanday bo'ladi deb so'raydigan bo'lsangiz, bugun sir emas. Biz ommaviy axborot vositalari orqali birdaniga 4 ta farzandga otalik qilayotgan insonlarni ham yoki onalik qilayotgan insonlarni ham ko'rayapmiz. Bugun ko'rsatuvimiz davomida biz aynan mana shunday qahramonlar, ya'ni birdaniga 4 karra baxtga muvaffaq bo'lgan insonlar haqida suhbatlashamiz. Biz boshladik. Keling, biz siz bilan suhbatimizni aynan bugungi ko'rsatuvimiz qahramoni, ya'ni mana shunday 4 karra baxtga sazovor bo'lgan inson bilan boshlar ekamiz. Avvalgi bizda bir lavha bor, undan so'ng esa mehmonimizni studiyamizga taklif etamiz. Marhamat. Farzand bu ota-onaning quvonchi, baxti, hayot davomchisi. Farzand bu shunday insonki, uning qalbi pok, toza va beg'ubor. Farzand nafaqat oila uchun, balki jamiyat va vatan uchun ham azizdir. Egiz farzandga Allohning inoyati deb qaraladi. Keksalarimiz ham yosh kelin-kuyovlarga baxt tilab duoga qo'l ochganlarida Hasan Husan, Fatima Zuhralarning ota-onalari bo'lishlarini bejiz tilashmaydi. Agar bir yo'la 4 farzand tug'ilsa-chi? Damiraka Toyirovlar oilasida ham ana shunday quvonchli voqea yuz berdi. Bir vaqtning o'zida 2 o'g'il va 2 qiz nabirali bo'lgan boboning quvonchlari cheksiz. Juda ham bir go'zal narsa. Alloh bizni mukofotlagani, inshaalloh. Buni hech til bilan mo'jizda, biz buni xursandchiligini to'g'risi ko'zda faqat yosh bilanmi, faqat. Boshqa naqa yo'q bitta. Chunki Alloh taoloning shunaqa zotki, hamma narsani beraman desa beradi. Bunday baxtli xabarni qachon eshitdingiz degan savolimizga ularning javobi shunday bo'ldi. Xabarimiz bo'lmagan, kelgan edi, chunki men qo'limizda bor, mehmon aniq qilayotgan bo'lsa, ada urintirmay shunaqa degandan keyin shunda keyin bildi u. 5 oyladan keyin bildi u deydi buni. 5 oygacha bilmadi bizni. Birinchisi 3ta dedi. 3ta deganda men o'zi jinni bo'lib qolaydim, to'g'risi. Keyin paftor qilgandan keyin 4ta dedi. Paftorni qilganda 4ta dedi, biz hech buni sana ishoning boshga sig'madi. Bu xursandchilik bor, vaqt xursandchilik edi, to'g'risi. Buni men anaqa bera olmayman, tushuntirib bera olmayman. Biz hech kimga yetmaganmiz biz buni. Hech kimga, oilamizdan boshqa hech kimni chiqarmaganmiz, chunki beraman desa ajab emas. Insonlar faqat sabr qilish kerak. Sabr qilsa, Allohdangina so'rasa, Allohga yuzlansa beradi Alloh. Chaqaloqlarning ahvoli bilan qiziqdik. Endi bolalarga qaralyapti, inshaalloh. Bolalarimiz yaxshi, sog'lom, zo'r. Ko'z tegmasin, hech kimga ko'z tegmasin, nazar nafasin, Alloh saqlasin. Bu tushuntira olmayman, juda katta xursandchilik bu. Danagidan mag'zi shirin degan maqol bejizga aytilmagan. Damiraka nabiralarni o'ynatishdan hech charchamaydilar. Avval ham o'ynatganimda hamma narsa esdan chiqib ketadi, faqat xursandchilik bu. Unda ko'targaningizda ham tashvish ham hamma narsa ortda qolib ketadi. Bunday holat Damir akaning oilasi uchun birinchi marotaba emas. Men onam qahramonlar. Hayotda 16 ta farzandlari bo'lgan, 10 tamizi hayotimizda. Onamda ham 3 tarili bo'lgan. Bizning naslimizda bor. Azizlar, o'zingiz guvoh bo'ldingiz, bizning qahramonimiz bir urinishda 4ta farzandni otasi bo'lgan. Qahramonimizni o'zlari xizmat safarda bo'lganliklari uchun bugun biz studiyamizga ularni otalari, ya'ni jajjigina chaqaloqlarni dodalarini Damir Toyirovni taklif etganmiz. Marhamat qilib studiyamizga chaqiramiz. Marhamat. Assalomu alaykum. Marhamat.
mana biz o'zimiz guvohi bo'ldik. Demak, sizga yaratgan nasib etib, bittada to'rtta nabirani dodajonisi degan ulug' nomga muyassar bo'libsiz. Farzandlar, nabiralar o'g'il qiz aralashmi yoki to'rttalasi ham o'g'il yoki to'rttalasi ham qizmi? Yo, inshaalloh ikkita o'g'il, ikkita qiz. İkkita o'g'il, ikkita qiz. Bu haqiqatan mo'jiza hisoblanadi, sababi insonlar mana shu o'zi niyat qilgani bir necha yillar mobaynida kutiladigan holatni sizga yaratgan bir kunni o'zida demak taqdim etgan ekan. Ikkita o'g'il, ikkita qiz. Ismlarini nima deb nomladingiz? Ismini Muhammad Rizo qo'ydik. O'g'lim o'zi shuni niyat qilgan, chunki tushim joyida tushida ko'rib chiqqanda doim aytadi. Muhammad Rizo, Muhammad Solih qo'ydik, Sofiya xonim qo'ydik, Samiya xonim qo'ydik. Umri bilan bergan bo'lsa. Inshaalloh. Albatta, judayam bir yaxshi ismlar qo'ygan ekansiz. Bejizga aytayotganimiz yo'q, sababi insonning genetikasi, ya'ni insonning taqdiri ham deyiladi. Taqdiri uning ismlari bilan ham bog'liq degan bir tushunchalar bor. Shu o'rinda so'ramoqchi edim. Mana sizning avlodingizda 3 ta farzand dunyoga kelgan holat bor ekan. Bugun biz bilan studiyamizda genetik shifokorimiz ham o'tiribdilar. Bekzod aka, sizga murojaat qilmoqchi edim. Ilm fanda bu holat qanday izohlanadi? Haqiqatan ham ota nasli bo'yicha beriladimi yoki bunga qaralmaydimi? Bu ota tomondan yoki ona tomondan deyilishi 50-50 qaysi tomondan bo'lishidan qat'iy nazar chaqaloqlarni jinsiga qarab aytish mumkin. Masalan, bir jinsli chaqaloqlar bo'ladigan bo'lsa, bitta tuxum hujayradan rivojlanadi, u onaga bog'liq. Agar turli xil jinsli bo'lsa, agar bular aytganlaridek otaga bog'liq bo'ladi. Bu ota tomonga yoki ona tomonga ko'proq deyilmaydi, 50-50%. Bejiz berganim yo'q bu savolni. Odatda mana masalan kimdir bittada 3 ta qiz dunyoga keltirishi mumkin yoki 3 ta o'g'il. Shu holatlarda masalan ko'pchilik ozgina noshukurlik ham qiladi. Nimagaki masalan qiz tug'adigan bo'lsa, bunga o'zini umr yo'ldoshi, ya'ni ayolni sababchi deb ko'rsatadi. Aslida ham shundaymi? Tibbiyot qanaqa qaraydi? Hozirgi kunda ba'zan noto'g'ri tushunchalar bor. Demak, jinsni o'g'il yoki qiz bo'lishi 100% erkakka bog'liq. 99% emas, 100%. Mana bizni aktyorimiz Muhammad Ali ham bugun studiyamizda ishtirok etayotgan ekanlar. Men ikkita qiz farzandni baxtli otasiman. Rahmat kattakon. Bilasizmi nima? Men har doim yoshroq paytimda orzu qilardim именно egizaklar tug'ilishini. Nimagadir men uchun bu qanaqadir ajoyib orzu bo'lgan. Xudoyimiz shunaqa yetkazibdiki, shu menda egizaklar tug'ilmadi, no orasida qizlarning orasi juda ham kichkinada i menda почти egizak desa ham bo'ladi. Tushunarli. Shu o'rinda savol bermoqchiman. Demak, o'zingiz bolajonsiz, ha? Bolalarni yaxshi ko'rasiz? Da, juda ham. Qancha farzandingiz bo'lishini xohlardingiz? Masalan, aytaylik, navbatdagi homiladorlikda sizni ayolingiz sizga bir borada, ya'ni 3 ta farzand dunyoga keltirib bersa, qo'rqmaysizmi? Yo'q, nima qo'rqishim kerak? Men nega qo'rqaman? Aytganlaridek, hammasi rixs nasiba. No, ikkinchi tarafi bor bu mavzuni. Именно моральный qanaqadir поддержка, именно ayol uchun yoki er uchun bu qanaqadir moralni katta tashvish desa bo'ladimi? Albatta. Mana ayol kishi uchun erkak kishini qo'llab-quvvatlashi juda ham muhim degan iborani aytib o'tdingiz. Bizni oramizda, mehmonlarimiz oralarida mana shunda egizak farzandlarni dunyoga keltirgan mehmonimiz ham borlar. Keling, ularga yuzlanamiz. Sizda nechta farzand? Assalomu alaykum. Avvalan bor. Alhamdulillah, men 5 marta ona bo'lish baxtiga muyassar bo'lganman. 5 nafar farzandim bor. Egizaklari bormi? Egizaklarim ham bor. O'g'il farzandlar, egizaklarim, shu kichkinalarim. Bular aytib o'tganlaridek, turmush o'rtog'ini qo'llab-quvvatlash juda katta rol o'ynaydi. Chunki bittasi yig'lab qolganda, ikkinchisini xo'jayinim olib turib, mashaq qilib katta qilib olganmiz, Xudoga shukr. Albatta. Shu o'rinda siz ayol tarafdan qaradingiz, keling, bizni qahramonlarimiz bor, ularga ham, demak, mehmonlarimizga murojaat etsak, sizda farzand nechta? Hasan, Husan o'g'illarim bor. Hasan, Husan o'g'illaringiz bor. Qaysi biri sizga ko'proq nasib etgan? Qaysi birini tunda ovutish, ovqatlantirish sizga? Ikkalasini ham. Endi 4 ta nevarali bo'lishlari bu katta baxt, juda ham katta baxt. U Alloh hammaga ham bermayapti. Hozir gapiryaptilar, o'zimdan boshimda o'tganini eslayapman-da, biz endi 12 qavatli baland domda turamiz. 12 qavatli uylarda gaz yo'qda.
bazı paytlarda svetlar ham o'chib qoladi yo. Plita. Elektr plita. Ha, Hasan Husanlar uyg'onib qolsa birdaniga uyg'onadi-ku ular. Ay onasi bittasini olib yupatib o'zi qarayotgan, ikkinchisi mali aytgandek ko'tarib turib, tez-tez bo'lgan bunisi ham hali kichkina go'dakana vag'illab qoladi-yu bir pasta. Darvoda almashtirib unisini olib, unisini olganda unisi vag'illab yana almashtirib mashina qilib, ozgina haliga erkak kishi ayolga haqiqatan ham deb qaramasa bo'lmaydi. O'sha Ali sal chaqaloqda ovozi kelsa dar o'turardik-da svet bo'lmasa. Tashqariga nima qilib qo'yganmiz? Ali dom deb fayesi bo'ladi-yu. O'shaga kichkinagina o'choqcha ham qilib qo'yganman. Svet o'chib qolsa ularda ozgina vaqt o'tgani kashasini berasiz, to'g'rimi? Qo'limga ali cho'michga o'xshagan narsani olib kashasini borib, jalik nima deydi? O'zim ham hechali onasidan qolishmasdan bolani tarbiyalaydigan darajaga chiqib qolgandik. Endi bu yerda to'rtta bitta otasini o'zini yordami kamlik qiladi. Chaqaloq bittasi boshlasa, hammasi turadi. Patirib turishadi, to'rttamiz harakatlamiz. Ana, ana, ana. To'g'risi bu Alloh ne'matlari deb bu. Haqiqatan ham, umuman statistik ma'lumotlarga suyanadigan bo'lsak, bunday holatlar menimcha shifokorimiz qo'shilsalar kerak, aholini 100 mingta holatdan bitta yoki 200 mingta holatdan bir holatda uchraydigan bo'lar ekan. Bu ya'ni bittada 4 ta farzandni dunyoga kelishi. Lekin bu ham aytilgandek juda ham baxtli tashvishlar ekan. Qarangki, yaratganning marhamati bilan aynan O'zbekistonimizni Navoiy viloyatida ham bittada 4 ta farzand dunyoga kelgan ekan. Bizda ajoyib lavha bor. Keling birgalikda tomosha qilamiz. Bizning yana bir qahramonimiz ham bittada ko'p farzandli ota nomiga ega bo'lgan Behruz Xudoyberdiyev. 5-mart sanasi qahramonimiz uchun unutilmas sanaga aylandi. Aynan shu kuni ularning rafiqasi Kamola 4 nafar farzandni dunyoga keltirgan. Bilganimizda ikkitaligini bilib, keyingi safar borganimizda yaxshi ko'rinmadi, hali kichkina bo'ladi deganda ikkita deyishdi. Keyingi borganimizda, "Voy, to'xtab turing, yana bitta borga o'xshayapti" dedi. Uchta ekan, "Voy, to'xtang, yana bitta bor ekan, to'rtta ekan bular. To'rtta egizak ekan bular" deb bizani xursand qilib yuborishdi. O'sha yerda o'zimizga yo'q xursand bo'lib qoldik. Bunday quvonchli xabarni qarindoshlarga qachon aytdingiz va ular bunday xabarni qanday qabul qilishdi deb so'raganimizda qahramonimizning javobi shunday edi. Uyimizdagilarga to'g'risini aytsam yashirdik. Bir o'zimiz hali bu yerini bo'lib to'liq anaq qilganimizcha bir 4 oy, 5 oydan keyin ularga aytdik. Chunki mehmonga kelaverishganda ular ham qiziqib so'raverishdi. Keyin turmush o'rtog'im uydagilardan bir kishiga aytadigan bo'ldi, men bir kishiga aytadigan bo'ldim. Shunday qilib, keyin sekin-sekin pasti bilishdi-da 9-oyga yetganda 4-taligini ko'pchilik bilmadi-yu, o'zimiz ikki tarafdan qarindoshlar bilishdi. Ular ham hayratda qolib, ko'pchiligi tug'ilmaguncha ishonmay turishdi. Bizdan aldashyapti. Shu turmush qurganiga mana 2 yilligimizga sovg'a bo'ldi bizaga. 4-talik avlodimizda bo'lmagan, egizaklar bo'lgan, no 4-tali bo'lmaganda. Shunga o'zimizga yo'q xursand bo'lib, Baxtiyor ota ishdan chiqib oq, jufti haloliga telefon qilib, hol ahvol so'rashga oshiqadi. To'rkarra ota degan nomga muyassar bo'lgan Behruz Xudoyberdiyev bugun biz bilan birgalar taklif etamiz studiyamizga. Marhamat. Keling. Behruz, assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Bir savol bermoqchiman. Ijtimoiy tarmoqlarda mashhur bo'lgan yigitsiz siz. Haqiqatan ham, demak, farzandli bo'lganliklari, farzandlarning suratlari, umuman ijtimoiy tarmoqlarda xursandchilik ulashilgan inson mana bugun biz bilan birgalar. Kayfiyat qanday? Kayfiyat a'lo. Endi yana bir savol bermoqchiman. Farzandlarni uyga olib chiqdingizmi? Yo'q, endi xudo xolasa. Endi olib chiqasiz. Uydagilarning hayajoni qanaqa? O'zlariga yo'q, xursand hamma. Kutishyapti. Albatta. Farzandlarga ism berdingizmi? Ha, ismlarni qo'ydik. Sizda ham qiz o'g'il aralashmi yoki 4 ta o'g'ilmi? 3 o'g'il, 1 qiz. 3 o'g'il, 1 qiz. Ismlarini Ismlarini qanday nomladingiz? Ismlarini Muhammad Yusuf, Muhammad Umar, Muhammad Ali, Rayyona deb ismlar qo'ydim. Umri bilan bergan bo'lsin.
so'ramoqchi edim. Bu ismlarni siz o'zingiz xohlab qo'ydingizmi yoki uydagilar tavsiyasi bilan qo'yildimi? Bu shu 9 oy davomida turmush o'rtog'im bilan maslahatlashib qo'ydik. Bu sizni ilk farzandlaringiz, to'g'rimi? Birinchi farzandlarimiz. Birinchi farzandni o'zida siz 4 ta farzandning otasi bo'ldingiz. Shunaqa. Keling, o'sha paytni eslaylik, ya'ni ultratovush tekshiruv o'tkazilgan paytda to'xtab turing, 3 ta ekan, ya to'xtab turing, 4 ta ekan degan paytda kutmaganmisiz? Yaxshilab qarang, balki 5 tadir. Bo'lmagan. Qo'rquv bo'lmaganmi sizda? Yo'q, qo'rquv bo'lmagan, bu xursandchilik-ku. Albatta. Bilasizmi, ko'pchilik insonlar farzandlarini ko'p bo'lishidan ozgina qo'rqishadi ham. Nega deganda, bu hozir barchamiz bilamiz, bolalarni pampersini oladigan bo'lsak yoki ularni sun'iy ovqatlarini oladigan bo'lsak, endi 4 karra mana shu xarajatlar ko'payishi kerak. Lekin siz mana shunday ajoyib tizimda, ya'ni bizni harbiy tizimimizdasiz. O'ylaymizki, sizda kuch-quvvat ham, g'ayrat ham va moddiy imkoniyat ham yetarlicha. Shunday. Tushunarli, bizda mana ekspertlarimiz, ya'ni mehmonlarimiz o'tirishibdi. Marhamat, agar sizda ham savollar yoki fikrlar bo'ladigan bo'lsa, aytishingiz yoki so'rashingiz mumkin. Bormi gapiradiganlar? Marhamat. O'zbek xalqi o'zi bolajon xalqda baribir. Mana hozir ularning ko'zlariga, yuzlariga qarab turgan odamda havas bilan o'tiradi. Bu xalqimiz boshqa, mana 4 ta, 5 ta qancha Alloh marhamat qilib bersa, Xudoning marhamati deb qabul qilamiz. Yaqinda bir Rossiyaning Leningradda bir chekka qishlog'idami bir xabarlaringiz bo'lgan bo'lsa kerak, qaysir oilada 5 tami 6 ta farzand ko'rdi dedi. Raddomdan chiqqaniga haligacha erini topisha olmayapti ekan o'sha xotinni erini. Mana biz o'zbek yigitlarimizni qarang-da. Men o'sha Hasan Husan farzand ko'rganimda jim bo'lib qolgan ekanman-da, ayolim aytadi-da. Hasan Husan tug'ildi sizda. Endi u paytda balki mushali uziga borganda aytilmaganmi, biz nima qilmaganmizmi? Tug'ilgan kuni bilganmiz-da biz, o'sha tug'ilgan kuni sizda Hasan Husan deganda jim bo'lib qolgan ekanman, ayolim nimaga siz jim bo'lib qoldingiz deganda, men o'sha holatda faqat Allohga shukr aytayotdim, to'g'risi. Allohga shukr aytayotdim. Rahmat. Boyagi o'g'il yoki qiz bo'lish haqida savol berdilar, kimga bog'liq deb. 100% erkakka bog'liq dedikda, uni ilmiy isbotini ham ba'zilar qiziqishi mumkin. Jinsni demak, o'g'il bolada X va Y xromosoma bo'ladi, ayolda faqat X, ikkita X xromosoma bo'ladi. Agar 23 ta juft umumiy 46 ta bo'ladi-da shunda. 23 tasi onadan, 23 tasi otadan kelganda ikkita jinsiy hujayralar qo'shilganda o'sha o'g'il bola bo'lishini ta'minlashi faqat otadan. Agar Y kelib qo'shilsa o'g'il bola tug'iladi, X kelib qo'shilsa qiz bola tug'iladi. Shu o'rinda savol bermoqchiman. Behruz, mana kelgusiga niyatlaringiz, yana farzand ko'rish istagi bormi? Buni maslahatlashib ko'rish kerak edi. Bunisida bejiz berganim yo'q, sababi agar keyingi safar ham 4 ta tug'adigan bo'lsalar, demak bu 8 ta farzand bo'ladi degan. Qo'rqmaysizmi? Yo'q. Menga qiziq tuyulyapti. Har bitta chaqaloq necha kilodan tug'ildi? Bular har xil tug'ilishdi. 2 kilodan ziyod, 2 kilo 200, 2.5 kiloligi yo'q, 2 kilo 450 eng kichkinamiz. 1 kilo 450 gram. Hozirda vesi olib, o'zi 1 kilo 600 ga yaqinlashibdilar bugun. Xabarimiz. U doktorlarning o'zini ham aytishi bo'yicha, birinchi olingan akasi, Muhammad Yusuf, o'zini anaqasini ovqatlarini ukalariga bergan. Shunga o'zlari sal kichkina bo'lib qolganlar deb, shunga akalari deb Muhammad Yusuf. Vesi kichigi akalari. Akasi. Hammalarini. Oralarda qanchadir minut farq qiladi. Shunaqa. Balkim sekunddir. Bu ham juda ham quvonchli holat. Biz aytib o'tdik, bu holatni faqatgina o'zida his etgan inson hayajon bilan aytib bera oladi. Lekin bugungi ko'rsatuvimizda biz bejiz olib chiqqanimiz yo'q. Sababi ba'zi bir insonlarda noshukurlik holatlari ham bo'ladi. Farzand bu Allohning ne'mati hisoblanadi. Kimdir uni kutib tirnoqqa zor bo'lsa, kimdir esa uni turli xil xabarlarga ham quloqimiz chalinayapti. Demak, undan voz kechish holatlari ham kuzatilmoqda. Hozir bizning respublikamizda aynan bolalarga bo'lgan e'tibor o'zgacha, ayniqsa
ko'p farzandli oilalarga, xususan mana shu bittada 4 nafar farzandni dunyoga kelgan oilalarga ham e'tibor boshqacha, to'g'rimi? Bularga hattoki 2 nafar tibbiyot hamshirasi ham berilar ekan. Albatta berilar ekan va albatta mana shu hamshiralar ularni parvarishda ko'maklashishar ekan va shu bilan birgalikda moddiy rag'bat ham taqdim etilar ekan, to'g'rimi? Mana shu haqida gaplashaylik. Keling, Behruz, siz otasiz, sizni endi yaqinroq balki ishxonadan bir qandaydir mukofotlashgandir yoki qandaydir bir davlatimiz tomonidan alohida e'tiborlar berilgandir. Shular haqida aytib bering. Albatta, ishxonamiz kun-tun xabardor. Tamam, telefonda ham o'zlari ham borib xabar olib turishibdi. Rahbariyatimdan juda minnatdorman. Yurtboshimizdan ham tomonlama, o'sha meditsina tomonlama ham sharoitlari juda yaxshi. Hozirgi kunda faqat e'tiborda 24 soat yordam berishyapti. Xursandman, mana shu farzandlarimizni ishxonaga olib chiqib olsak bo'ldi, eng muhimi shu. Hozir ruxsat berishini intizor bo'lib kutib turibmiz. Sağ olun, ko'z tegmasin. Damir aka, siz nima deysiz? Chunki siz farzandlarni, nabiralarni bag'ringizga bosishga ulgurdingiz. Hamshiralar kelishyaptimi? Odatda agar oilani ehtiyojmand oila deb topiladigan bo'lsa, hattoki homiylar ham biriktirib berilar ekan va albatta e'tibor o'zgacha bo'lar ekan. Qanday ketyapti jarayon? Bizga ikkita anaqa berdi. Ertalab keladi, bittasi 6 da keladi. Yo, bittasi 6 gacha bo'ladi, keyin 6 dan keyin ikkinchisi almashadi. Navbatchilik qilingan. Navbatchilik qilingan. Birinchi kuniga o'sha aytganimda ketgan ekan, telefon qildi, keyin sirasi berdi, chunki 4 ta bola yig'lab qolsa ulgura olmay qolamiz. Yo, rostdan u juda bir ulgani bir yig'laydi-da, hammasi bitib turib, hammasiga bir payt vaqt berish kerak. To'g'ri, albatta, bola hech qachon aytmaydi, quloqim og'riyapti yoki tomog'im og'riyapti deb ayta olmaydi, bir xil yig'laydi. Yig'isi ham bir xil bo'ladi, farqlash qiyin. Marhamat, mehmonimiz. O'zim shu yoshligimdan orzu qilardim-da, egizaklarim bo'lsa, bir xil kiyintirib qo'ysam, hech kim ajrata olmasa deb. Haqiqatan ham mana egizaklarim shunaqa bir xil kiyintirib qo'yganimdan keyin hech kim ajrata olmasdi. Xo'jayinim 1 yoshgacha bolalarini ajrata olmaganlar. Xo'jayinim, qaynonam, qaynotam, o'zimning uyimdagilar ham hech kim ajrata olmadi ularni. Sizlar mana 4 ta bolani qanaqa ajratayapsizlar? Biz endi Muhammad Rizoni bilamiz-a, kattasi u. Keyin Sofiya xonim, birga tug'ilgan bola. Keyin Muhammad Solih, keyin Samiya. Ajratamiz endi, dodalari bilib ajratmaymizmi? Qandaydir belgilari bormi demoqchiman yoki yuzlari belgilari bor. Belgilari yo'q, lekin bir xil hammasi. Lekin ajratamiz, bosh shapka kiyib qo'yganmiz. Hammasi. Aytdilar, shapka kiyib qo'yganmiz. Shapka kiyib qo'yganmiz Muhammad Rizoga, o'sha alohida ko'k, Muhammad Solihga ham ko'k kiygizamiz rangini o'zgartirib. Keyin Sofiyaga kiygizganmiz, Samiyaga xonga kiygizganmiz. O'sha bilan ajratamiz endi, hozir ko'zimiz ko'ringan o'rganib qoldi o'sha. Man qitmirlik qilardim-da, bolalarni bir xil kiyintirib qo'yib, har kuni xo'jayinim kelganda, qaysi biri kimdirdim-da, tanlayin desam, ikkalasi ham meni bolamdir dedilar. Ajrata olmadim. Biz ham boshda adashdi, shapkasini almashtirib qo'ygan ekan-da, almashtirgan ekan. Men Sofiyani ko'tarsam, ada bu Muhammad Solih deydi. Azizlar, bizda yana bir ajoyib lavha bor. Keling, hozir e'tiborimizni lavhamizga qaratamiz. Marhamat. Dekabr oyining so'nggi kunlari. Farmonovlar oilasi birdaniga 4 nafarga ko'paydi. Shomurod va Rahima Navoiy viloyati Karmana tumanining Talqoq mahallasida yashaydi. Ular 2020-yilda turmush qurishgan. 3 nafar qiz va 1 o'g'il egizak farzandlarining tug'ilishi 25 yoshli ota uchun chinakam yangi yil sovg'asi bo'ldi. Chaqaloqchalar 4 nafarligidan xursandman, juda o'zim nima hamma xursand bo'ldi. Onam, otam, qaynonam. İsimlarını Madina, Muslima, Yunus, Yulduz deb qo'yishdi. Egizaklar onasi Rahima homilasi 24 haftaligidan boshlab shifokorlar nazoratida bo'lgan. 30 haftaligida tug'ruq faoliyati sezilgach, ayolga jarrohlik amaliyoti o'tkazilib, tug'ilgan chaqaloqlar reanimatsiya bo'limiga yotqizildi. Ayni paytda ona ham chaqaloqlar ham shifokorlar nazoratida. Ma'lumot o'rnida aytib o'tish joiz, so'nggi 10 yil ichida mana shu kabi holat Navoiyda ilk marotaba kuzatilishi. Haqiqatan ham mana shunday holatlarni ko'rib, insonning hayotga bo'lgan muhabbati, kelajakka bo'lgan ishonchi ortar ekan. Sababi farzandlarimiz bizni kelajagimiz. Bugun aytish joizki, tibbiyotga bo'lgan e'tibor tufayli mana o'zimiz guvoh bo'lib turamiz. 900 gram tug'ilgan chaqaloqni ham, demak, parvarish qilish imkoniyati bor va uni hech qanday aka-opalaridan qolmagan tarzda, qolishmagan tarzda, demak, yetkazib berish imkoniyatlari ham bor ekan. Albatta, buning uchun barcha shifokorlarga fursatdan foydalanib, barcha
tibbiyot xodimlariga. Shu bilan birgalikda mana shunday oqilona siyosat olib borayotgan davlatimiz rahbariga va yaqinlariga barchalarga minnatdorchilik bildirib qolamiz. Bizga aytishdiki, shu 2 yoshgacha shu ikkita odam bolni qaramoqda bo'ladi deydi. Lekin har kuni ertalab keladi, 4 kunda bir almashadi anaqalarimizni. 4 kunda bir. Har kun bir kun o'tirgan odam 4 kundan keyin keladi, ertasi kuni boshqasi taqam kelaveradi. Xullas, ikkita odam kuniga bordi, bolalarga qarashyapti. Damir aka, agar aniqroq qilib aytadigan bo'lsak, odatda tarixni nazarga soladigan bo'lsak, tarixda ham enagalar yonlangan va enagalar qarashgan. Ya'ni bu enagalar ikkinchi ona yoki bir o'sha kichik oya sifatida qaralgan. Sizning gapingizni to'ldirib aytmoqchiman. Menimcha 2 yil mobaynida parvarish qilgan farzandi uchun, ya'ni o'sha bolakay uchun hamshiralar ham onadek bo'lib qoladi. Ya'ni albatta. Uzatguncha, o'ylantirguncha billa. Bu hozir ozgina vaqt o'tganing, xudo xolasa, bular uje sekin yurib nima qilgandan keyin xudo xolasa katta bo'lsa olib kelamiz shu yerga 4 ta 4 ta olib kelasiz ha mana bu yerni to'ldirib mana bu yerni to'ldirib mana bu yerda o'tiramiz men hali Hasan Husan o'g'illarimda eslaymanda bular bog'chaga 2 xil bittasi menga bittasi onasiga o'xshagan unaqangalik bir xil bo'ladi-yu bir xil kelar unaqa emas shali mabodo ko'rgan bo'lsalaring begona bahorda oxirida yuguradigan 2 ta bola bor 3 yasharida o'paytdi ular ana shular Hasan Husan o'g'illarim shu kichkina edi. Hozir mana san'at institutida 3-chi kursda o'qishyapti, rejissorada. Katta mendan baland yigitlar bo'lib ketishdi. Shu xarakterlar ham har xil bo'ladi hali. Hasan o'g'lim telefon qilib qolardi, yig'lab. Birinchisiga endi borgan paytlari yig'lab telefon qiladi. Ha, nima deysan o'g'lim desam, "Men Husanda akasimanmi?" dirdi. Ha, akasisan san desam, ayting bo'lmasam, darsni ko'chirtirsin menga dedi. Darsni ko'chirtirsin. Keyin ber Husanga desam, telefonni bersa, u ham yig'lab turgan. Bir amvatda o'zi ham o'tirib ishlasin dedi u. Baxt bu insonga yaratgan tomonidan taqdim etiladigan inom, mukofot hisoblanar ekan. Undan noumid bo'lmaslik kerak ekan. Albatta niyatimiz sizning ham xonadoningiz haqiqiy, chinakam bolalar bog'chasiga aylansin-u, mana shu bolalar bog'chasida mudirlik qilish sizga nasib etsin. Barchangizga e'tiboringiz uchun minnatdorchilik bildirgan holatda siz bilan xayrlashamiz. Salomat bo'ling.